namrud barcha dinlar otasi hazrati ibrohimni yoqish uchun o'sha davrgacha bo'lgan eng katta olovni tayyorlaganida bir chumoli yelkasida ko'targanicha suvni olib olovga qarshi chopa boshlabdi tepada og'zidan olov uchun cho'p tashayotgan qarg'a kichkinagina chumolini ko'ribdi va chalg'itish uchun so'rabdi bu suv bilan qayoqqa ketyapsan debdi olovni ochihga sen bu olovni o'chira olasanmi debdi chumoli kichik qadamini tezlatib javob beribdi o'chirolmasam ham tomonim aniq bo'ladi